Dronlarni loyihalash va ekspluatatsiya qilish yo'nalishi uchun 4-semestrdan o'qitiladigan elektronika va sxematexnika, raqamli qurilmalar va mikroprotsessorlar fanining sxematexnika qismi. 15-mavzu. Yorug'lik diodlari asosidagi indikatorlar. Mavzu bo'yicha o'tamiz. Yorug'lik diodlari asosidagi indikatorlarni ulanish sxemalari. Yorug'lik diodlari asosidagi indikatorlarni asosiy turlari va dinamik indikatsiyasi. Yorug'lik diodli indikatorlar. Bugungi kunga kelib deyarli barcha sxemalarda ikkilik ko'rinishdagi ma'lumotlarni aks ettirish uchun yorug'lik diodlardan foydalaniladi. Buning asosiy sabablaridan bo'lib, yorug'lik diodlarining ishonchligi, yug' lampalari indikatorlardan ham gaz razradli indikator lampalardan ham ishonchliroq deb hisoblanadilar. Yorug'lik diodlari shaffof plastmasdan yasaladigan sababli ularning sindirib, shikast yetkazish qiyin bo'lib, ularning vazni ham indikator lampalariga nisbatan yengilroq bo'ladi. Yorug'lik diodi gaz razradli lampa singari tok bilan boshqariladigan uchun uning sxemasi deyarli gaz razradli lampani ulanish sxemasi bilan bir-biriga mos kelib, faqatgina yorug'lik diodni yondirish kuchlanish bilan farqlandi. Yorug'lik diodlari indikator raqamli TTM mikrosxemasini ulanishni keyingi slaydda keltirgan. Quyidagi slaydda ko'ramiz. Yorug'lik diodli indikatorning raqamli TTM mikrosxema ulanish sxemasi. Gaz razradli indikator sxemasiga o'xshatadi. Bu sxemada tokni cheklovchi rezistorning hisoblab chiqarilishi xuddi gaz razradli indikator rezistori kabi amalga oshiriladi. Asosiy farqi faqat shundan iborat bo'ladiki, yorug'li diodlariga kuchlanishning pasayish 1,5 dan 3 volt oraliqda bo'ladi. Ko'k rangli yorug'lik diodlar uchun 4 voltgacha bo'lishi mumkin. 1-2 rezistorlarning hisob ishlari qolgan tranzistor kalitlari kabi amalga oshiriladi. Shu ko'rinishdagi yorug'lik diodli indikatorning raqamli mikrosxemalar ulanish sxemasi keyingi rasmda keltirilgan. Keltirgan sxemada raqamli mikrosxemaning 0 toki qo'llanib, bu tokning miqdori ko'p holatlarda raqamli sxemalarning tok birliklaridan katta bo'ladi. Quyidagi slaydda ko'rsatilgan yorug'lik diodli indikator bevosita raqamli mikrosxemaga ulanish sxemasi. Ko'pchilik zamonaviy mikrosxemalarda tok birligi yorug'lik diodni yondirish uchun kerakli minimal tokdan ortiq bo'ladi. Bir sathli tok orqali ishlaydigan raqamli mikrosxemaning sxemasi keyingi slaydda ko'rsatilgan. Ammo shu taqdirlash kerakki, keltirgan sxemada yorug'lik diodi 0 potensial bilan yondirilgan bo'lsa, a keyingi slaydda keltirgan yorug'lik diodni yondirish uchun mikrosxemaning chiqishida 1-ga teng bo'lgan potensial shakllantirish kerak bo'ladi. Bu sxemada raqamli mikrosxemaning kuchlanish manbai ham 5 voltdan ortiq bo'lish kerak. Quyidagi slaydda ko'rsatilgan yorug'lik diodli indikator yondirish uchun mikrosxemaning tok birilgan ligdan foydalanish sxemasi. Yorug'lik diodli indikatorlar turlari. Yorug'lik diodli indikatorlar turlari ranglar bilan nurlanish mumkin. Odatda yashil, qizil, ko'k va sariq rangli yorug'lik diodlardan foydalanadi. Hozirgi kunda yorug'lik diodlarning nurlanish darajasi shunday qiymatlarga ega ekanki, ulardan yoritgichlar sifatida ham foydalanish mumkin. Ularning shaklari dumaloq, to'g'ri to'rtburchak yoki to'rtburchak bo'lishi mumkin. Yuzaviy montaj ishlari uchun mo'ljallangan yorug'lik diodlar ham mavjud bo'lib, ularning o'lchamlari shunchalik kichkina bo'ladiki, ularni nuqtaviy yorug'lik manbalari deb hisoblash mumkin. Misol tarixida 7 segmentli indikator yorug'lik diodlarini ulanish sxemasi BSC506RII seriyali indikator sxemasi keyingi slaydda ko'rsatilgan. 7 segmentli yorug'lik diodli indikatorning sxemasi. Matritsali indikatorlarda ustun va qatorlarning kesishmasida yorug'lik diodlarini ulanadilar. Odatda matritsali indikatorlardan foydalanadigan dinamik indikatsiyadan foydalaniladi. Uning ishlash prinsipini pastroq pastroqda
yoritildi. Misol tariqasida shu turdagi elektron qurilmalar sxemasi PM202657 MD seriyali matritsali yorug'lik diodli indikator ko'rinishida keltirgan. Matritsali indikatorlar ham qanday qurilishdagi bilgan aks ettirish imkoniyatini beradi. Buning uchun kerakli belgili chiziq olishning o'zi kifoya. Bu rasmda har qanday talab etilayotgan belgining qanday hosil qilishini yakun ko'rinib turibdi. Shuning uchun dinamik indikatsiyani amalga oshirish batafsilroq ulanish o'tamiz. Shu saytda ko'rsatilgan bu BM202657 MD seriyali matritsa yorug'lik diodli indikatorning sxemasi va matritsali indikatorlardan belgilar aks ettirilishini tavsiflari. Dinamik indikatsiyasi. Odatda indikatorlar shunday joylarga o'rnatiladiki, ularda aks etilayotgan ma'lumotlarning ko'rinishi qulay bo'lgan joylargacha. Qolgan raqamli sxema esa boshqa bosma kvartalarda ham joylashtirilishi mumkin. Indikatorlarning soni oshirilganida indikatorlar kvartasi va qolgan raqamli sxema orasidagi o'tkazgichlarning soni ham ortib borib, konstruksiyaning ishlamasligini yaratib va uskani ekspluatatsiya qilish jarayonidagi ma'lum noqulaylikka olib keladi va shu sababga ko'ra uning narxining kamaytirish ham ta'sir qiladi. Quyidagi slaydda keltirilgan dinamik indikatsiyaning strukturali sxemasi. Keltirgan 7 segmentli yorug'lik diodli indikatorlarning ulanishi strukturali sxemasi ko'rib chiqaylik. Bu sxema aks ettiruvchi raqamli ma'lumotning dinamik indikatsiyasi ta'minlay oladi. Keltirgan sxemada 4 raqamli razrad aks ettirilib, har bir razrad qisqa muddatda kommutatordagi o'zi uchun ajratilgan kirishga ulanadi. Generator indikatorlardagi ma'lumotlarni yengillash, tezligini belgilash uchun xizmat qiladi. Ikkilik kod uchun mo'ljallangan hisoblagich sxemaning 4 holatini ketma-ket shakllantirida, deshifrator esa keltirgan orqali 7 segmentli indikatorning manba bilan navbatdan-navbatdan ulanish ta'minlaydi. Yana bir marta dinamik indikatsiya strukturali sxemasini ko'ramiz. Kommutator, deshifrator va 7-lik signal generator. Eng asosiy ko'rsatkichlar bo'lib, yorug'lik diodli indikatorning nurlanish jarayonidagi har bir segmentda oqib o'tuvchi tok bo'lib, uning qiymatini hisoblab chiqish kerak bo'ladi. Buning uchun yorug'lik diodli indikatorning bittagina segmentdan oqib o'tuvchi tokli ekvivalent sxemani foydalanishimiz kerak. Quyidagi slaydda bitta segmentli ekvivalent sxemasini ko'ramiz. 8-lik deshifrator 7 segmentli deshifratordan. Mana indikator tranzistor kalit bo'yib. Bu mikrosxemasi chegarasi. Indikatorning nurlanish yorug'ligini saqlab qolish uchun segment orqali oqib o'tayotgan impuls tokining kattaligini n barobar oshirishimiz kerak bo'ladi. N koeffitsienti indikatorning razradli soniga teng deb hisoblanadi. Boshlang'ich yorug'lik diodni uchun static tokni masalan 3 mA ga teng olgan edik. Bu holda 8 razradli indikator xuddi shu nurlanish yorug'lik saqlab qolish uchun quyidagicha impuls toki kerak bo'ladi. 3 mA 8 ga ko'paytiramiz 24 mA. E'tiboringiz uchun rahmat. Batafsil ma'lumot olish uchun Modul tashit uz saytida shaxsiy kabinetda topishingiz mumkin.